Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli kanalimiz a'zolari. Xo'p, 2026-yil 17-fevral sanasida yana bir video rolik tayyorlashga harakat qilamiz. Albatta, qo'ldan qo'llab-quvvatlab turasiz, like, kommentariyalar yozib. Xudo xohlasa, заготовка lar avjida tayyorlash mana yo'lni bo'yiga, xudo xohlasa. Yer ichida ham ishlar qizg'in pallada ketyapti. Kelaverasizlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani. Teringlar ashincha mana, xudo xohlasa, chiroyli qilib arzon narxlarda ko'chatlar bor. Xo'p, terak ko'chatlar mana, xudo xohlasa, свежий свежий mana yer ichidan chiqib, xudo xohlasa, mana ko'rishlaring mumkin. Bu tomonga, bu tomonga to'kib chiroyli joylab qo'ydik. Xudo xohlasa, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p. Dehqon akalarimizda 1000 so'mdan 3000 so'mgacha terak ko'chatlari bor. Ko'k terak, O'zbekiston sort. Xudo xohlasa, terak ko'chatlarimiz mana ko'rishlaring mumkin, свежий. Qo'ldan kelgancha yoritib boramiz. Xo'p, odam bo'yidan baland. 2 metrdan oshiq. 1000 so'mdan оптом narxlarda qo'lga tegish qilib berishar ekan dehqon akalarimiz. Kelaversa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Terak ko'chatlari tagi serob, cheklanmagan miqdorda. Xo'p. Undan sal yirikroq средний terak ko'chat qidirgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, xo'p, mana qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib boramiz. Bir yoshli ko'k terak, O'zbekiston sort. Bo'yi 2,5-3 metrlar atrofida bo'ladi. Do'stlar, qo'lga tegishi 1,5 ming so'mdan qilib berishar ekan akalarimiz. Kelaverasizlar, cheklanmagan miqdorda bor. Ko'rishlaring mumkin. Imkon qadar yoritib berishga harakat qilyapmiz. Xo'p, mana tomirlari ham свежий, kecha ko'ylangan, bugun xudo xohlasa yo'li bo'yi kelib tushib, chiroyli сортировка bo'lib, ko'mish ishlari mana bu olib borilyapti, ko'rishlaring mumkin, mana chiroyli qilib ko'mib borilyapti. Yirikroq terak ko'chat qidirganlarimiz bo'lsa, baquvvatidan, zo'ridan, tesha sopidan qidirganlar bo'lsa, do'stlar, ko'rishlaring mumkin, bo'yi 3,5-4 metrlar atrofida. Akalarimiz 2,5 ming so'm, ko'proq olganga ozgina kamini qilib beramiz deyishyapti. Kelaverasizlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani. Bu tomon Farg'ona, bu tomon Andijon. Xo'p, qo'ldan kelgancha. Do'stlar, qo'ldan kelgancha yoritib boryapmiz. Videolarimiz xato kamchiliklar uchun albatta uzr so'rab qolamiz. Dehqon akalarimiz, pastda nomerlarni qoldiramiz. Qo'ldan kelgancha bundan buyog'i videoroliklarni chiroyli qilib tayyorlab borishga harakat qilamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Terak ko'chatlar bor, xudo xohlasa, mana bu tomonlarda ham. Bu tomonlarda